Hammasi jonimga tegib ketdi. Tushunmadim, nima joningga deydi? Birinchi marta bunaqa rol o'ynayapman. Siz har doim shunaqa qilasiz. Qachongacha bunaqa qilmoqchisiz? Taassurotlar qanaqa? Ta'sirot zo'rligi. Kino juda ham ta'sirli. Dilshodda xat xabar bormi? Kecha telefon qiluvdi, telefonim zaryadi o'chib qolib, ko'tara olmadim. Dahshat. Men lekin olinib bu ishni oson deb o'ylagandim. Juda qiyin ekan. Syomka juda ham ijobiy fikrlarimiz. Aktyorlarimiz ham rejissyor juda ham zo'r. Optniy prям. Otabek! Qaradni. Otabek. Ha, jigar, keling. Qanday salomatmisiz? Zo'r. Qanday? Assalomu alaykum. Assalomu Alaykum assalom. Tinchliksizmi? Zo'r. Keling hasharga. Jo'ram bosib kelmaysiz ham bir. Shuncha ish turibdi, qo'ylarga ovqat berish kerak. Qo'ylarim ko'payib qolibdi, go'stingmasin. Qo'ylar ham semirmaydi, nima yeysa ham. Bir semirsa sotaman, bir pul qilaman, soqqa qilaman deyman, semirmayapti. Bir maslahat berib ketay menga. Bularni ichidagi qutbutlarini to'ktiradigan bir dori-pori berish kerak. Bo'lmasam yegan narsasi butun aqlga chiqib ketaveradi. Qo'ydirish kerakmi yo'q? O'tiring, to'rtta suhbatlashaylik. Jigar, ishni qilish kerak. O't degandan hech foyda bo'lmayapti. Pulli qilish kerak, pulli. Yosh o'tib ketyapti. 30 ga kirdim, hali o'ylanganim yo'q. Dilshoddan xat xabar bormi? Dilshodga telefon qilaylik. Bu telefonni puli bo'lsa, zaryadi bo'lmaydi, zaryadi bo'lsa bu kreditga ichib oladi pulini. Bu Dilshodga telefon qilib ham tushib bo'lmaydi. Tushaman deguncha zaryadi o'tirib qoladi. Dilshod, bormisan? Charchamayapsanmi? Assalomu alaykum. Sog'liqlaring yaxshimi? Qanday ishlayapsan? Telefon ham qilmaysan. Biz endi ishda odamimiz toshna. Qo'ysangchi, Rossiyaga borsam chaqiraman deb 2 oy bo'ldi chaqirmading. Biz qo'ylarni ko'paytiryapmiz. Biletga pul tayyor, chaqir bizani ham. Jigar, men ishga kech qolayotgandim. Radnoyim qayerda ishlayapsiz? Ha, Sankt-Peterburgda Razmetilo degan joyda ishlayapman. Sizlar bilmaysiz, balki Peterburgda. Ruscha bilmaysan, qanday ishga kirding? Qo'ylarim chiqib ketibdi. O't. Xo'p, mayli, jigar gaplashamiz. O'zi dokumentdan o'tkazib kelgan bo'lsa. Yana bular ish so'raydi mendan. Radnoy, qo'y boqib charchadim, xullas. Qo'ylarni sotamiz, ketamiz. Bani telefonda ishlang. Короче, burunimda. Dilshodga bir surpriz qilamiz ikkovimiz. Nima deysiz? Koltush dedimi? Peterburg dedimi? Ona shunday boramiz, biletni olamiz, tovuq uruchamiz bor-ku. Nomeri bor, shunday borib oshna yetib keldik deymiz bo'ldi. Nima deysiz? Ketdikmi? Ketdik, qaytari yo'q. Ketdikmi? Ketdi. Taksi, пожалуйста, taksi. Radnoni brat Wi-Fi tarqatuvdi. Dilshodga telefon qildingizmi? Bo'ldi? Yo'q, umuman tushib bo'lmayapti Dilshodga. Nima qilamiz? Qayerga borishni ham bilmayapman. Ana aytgan joyi bordi-ku, Razmetilo dedimi? Razmetilo dedi. Hozir boraylik, shag'a birdan surpriz bo'ladi. Nima deydi? Assalomu alaykum. O'zbekmisiz aka? Assalom. Ha, o'zbek. Hamma joyga o'zimiz o'zbeklar. Yaxshimisiz aka? Charchamayapsizmi? Yaxshi kelinlaring? Rahmat. Razmetiloga borishimiz kerak edi aka. Bo'ldi, tashab qo'yasizmi? Nech pul bo'ladi aka? O'zimizniki ekansizlar, 5000 beraverasizlar. So'mgami? Yo'q, rubl Rossiyaga, bu Rossiyaga keladi. Qimmat aytyapsiz aka. So'ngga o'zimizda gaplashamiz. Kelishtirib bering aka. Biz oshnamizga surpriz qilamiz deb keluvdi aka. Endi 5000 borilyapti-da, bolalar. Nima qilamiz? Ketamizmi? Biza bor pulimiz mana shuda 3500 mana. Shu bilan yetib qo'ying, bo'lmasa rozi bo'lib aka. Hozir qani? 1 2 4 5 6 7 Bor pullaring shu xolosmi? Ha, shuda aka. Boshqa yo'qmi? Yo'q aka. Mayli. Zimlaga ekansizlar mana. Onun cho'ntagingizga solib qo'ying, tashab qo'yamiz. Mayli aka, Alloh rozi bo'lsin. Yuringlar, mayli bolalar. Так. Добрый вечер, братишка. Добрый вечер. Вот у меня два пассажира. Всеволожский район, Разметелево поселок, знаешь, да? Да. Вот тебе 500. Ага. Довези их, пожалуйста. Хорошо. Все, давай. Удачи. Qani kelinglarchi bolalar, chiqinglar. O, Rossiya chiroyliga qarang. Rossiya deganchalik bor ekan-a. Qayerlarga ketib qoldik, Radnoy?
Dilshod telefon ko'tarmayaptimi? Telefonni ham ko'tarmayapti. Mana shu adresda yozib yurgan edi bizaga. Endi qanday topamiz bilmayman. Mana o'zbek akalarimiz bor, shulardan biri ish pish so'rar bizdan, nima deysiz? O'zbekmisizlar aka? Assalomu alaykum. Ish so'raymiz shulardan, yuring. Mana как раз ish topib beramiz. Nima deysiz? O'tib ketishga yuring, ana olib boraylikchi. Assalomu alaykum aka. Assalomu alaykum. O'zbekmisiz aka? Ha, rahmat o'zingizga. Charchamayapsiz. Dilshod degan baland tonimaysizmi aka? Kim o'zi? Surxondaryodan. Bizani telefon qilib chaqiruvdi. Yo'q, yo'q. Surxondaryo ham bilmadim. Biz telefon chaqirmadik, biz короче u oshnamiz bilan telefonda gaplashdik. Aha. U shu yerda aytuvdi. Biz unga biz surpriz qilib keldik. Aniq shu adres aytgan edi. Telefon qilyapti, telefonni ko'tarmayapti. Straykalar ko'pda lekin. Odam ko'p endi. Biz boradigan joyimiz yo'q, nimamiz yo'q. Agar ish bo'lganda zo'r bo'lardi, biror bir yordamimiz bo'lardi. Ishga kelsak, ish bor. Mana bu yerda straykalar razrabochilikka ishga oladi. Agar xohlasangiz men o'zim gaplashaman. Til bilmasa ham olaman aka. Til oz endi non suvdan yetti bilsalaringiz ozmoz o'zlari tushuntirib yordam qiladi. Ham o'zimiz ham yerda bo'lsa yordam qilamiz. Yordam qiling aka. Yordam qilamiz. Oyligi qancha? Oilaga boshlanishiga 100 mingdan 120 minggacha. 100 mingga nima beradi? 100 ming ishda. Yo'q, u O'zbekiston puli emas aka. Bu Rossiyani puli. Hozirgi misol 110 ming, 120 ming pul, hozir 1,5 ming, 1600 dollar, 1200, 1300 dollar o'zini sayz bilan oyma-oy. Ham pulus tomoni. Kimlar kerak yo'q, lekin vagon sharoit qilib o'zlaringizga pastel, hamma sharoitlar qilib beradi. Forma beradi. Yo'q, aldamaydi. Men o'zim shu yerda 1,5 yildan ishlayman. Shuni o'zi yetkazdi aka. 3 mahal issiq bor. Oyda 10 da oylik, 25 ta avans beradi. 2 marta beradi pulni. Bizlar qator shunday oylik olasizlar. Bo'lmasa nima qiling aka, biz uzoq yo'ldan keldiklar, rosa charchadik. Mayli, bo'lmasa men hozir bir bugun mehmon qilaman sizlar. Bu musofirchilar o'zimiz. O'zi yetkazdi aka. Surpriz qilamiz deb. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Zo'rmisizlar? Charchamayapsizlarmi? Ha, yigitlar bunday shumshayib turibsizlar bu yerda. Yangi keluvdi aka bu yerga. Ha. Kim olib keldi sizlarni? Oshnamizni oldiga surpriz qilib kelamiz dedik. Ana yerda ko'chadan keyin oshnamiz telefonni ko'tarmadi. Ballar aytdi, ish bor dedi, kelib hozir. Shoxdan keluvdi shu yerga. Ha. Bugun keldi. Qorinlaring yaxshimi? Charchamadlaringmi? Ocham qolamiz. Ochma. Ha, yuringlar bir choy ichaylik, sizlar bilan bir o'tirib gaplashaylik. Kimsizlar, nima qilib yuribsizlar? Ha, yigitlar, kelinglar qoni. E'tibor bermaysizlar. Musofirchilik. Yig'ishtirilmagan ro'y bo'lib turibdi endi. Qani, amin. Ha, yigitlar, qayerdansizlar endi? Surxondaryodan. Surxondaryodan. Zemlak. Men ham Surxondaryodan, Boysundanman. Sizlar qayerdansizlar? Denodanmiz, Deno. Kenagas degan joydan, qishloqdanmiz. Denovdanmi? Ha. Qani, oling qoni Zemlak. Ha, yigitlar, shunaqa qilib Zemlakman denglar. Qanday shamol uchirdi bu yerga sizlarni? To'qlikka sho'xlik qilib keldik aka. Qo'y boqib yuruvdik Surxondaryoga. Bir do'stimizga surpriz qilamiz deb keldik. Mana shu ahvol. Telefonni ko'tarmayapti, nima qilishni bilmadik. Bir akadan so'raldik, mana shu yerda olib keldilar. Ish bor deb. Hozir keldik mana endi. Nasib bo'lsa, Xudoning o'zi sizga yetkardi. Aka bo'lib ishlaymiz endi nasib. Akamning ismi Abib qanday? Uylangan, 4 ta farzandim bor. Bu do'stim Otabek. Hali uylanmagan bo'ydoq. Va shunaqa. To'g'rikka sho'g'lik qilib keldik. Shunaqa denglar. O'rtamizda surpriz qilamiz dedik, surprizimiz chiqyapti. Mendan so'rasalaring, men ham ancha yildan beri shu yerdaman. Meni 4 ta qizim bor. Ikkitasini uyli joyli qildim. Bittasi mana maktabni уже bitiray deb qoldi. Kichkinasi holi yosh, 6-sinf. Anchadan beri shu yerga ekaningizda bo'lmasa aka? Ha, men ancha yerdan beri shu yerdaman. Aka, mana so'raganda ismingizni ham so'ramabmiz. Meni Maqsud og'a deb chaqiraveringlar. Yigitlar, qorinda to'yg'azinglar, bu narsa yenglar. Hozir men sizlarga bir qanroq kiyim beray. Stroyka bor, bir kiyimlarim bor. Shularni men sizlarga berayin. Yigitlar.
Ey yigitlar, mana sizlarga bir qalinroq kiyim berayin. Rahmat aka, boringizga shukur. Kiyinib olaring. Bu yerlar sovuq. Hozir men sizlarga kaska berayin, shoshmanglar. Kiymasalaring ishtiroq qiladi. Buni pastaynikiga yurish kerak. Albatta, albatta. Buni pastayanni boshlaringga kiyib yurmasalaring ishtiroq qiladi. Bu yer shunaqa joy, yigitlar. Daryo toshqin, suvlar jo'shqin, o'tolmayman o, o'tolmayman o. Bilasizmi nimaga shu paytgacha uylanmagan? Hey, Mazgi laylisiz-da o'zi. hey, qo'ysangizchi. Qarang, Shebin tajing edi-ku sizga. ha, aytdim, bir nimalar deyapti, prorab tushunmadim, qarasho deb kelyapman. Hammasiga o'taveradi. Qarashni aka deb qo'yavering, hammasiga o'taveradi. Bo'radimi, yo'l bo'lsa? O'rmonga, Nima qilasiz? qog'oz bilan nima qilalar o'rmonga? Yengillashib kelgani boryapman. Tezlashing. Charchadingizmi? Hozir prorab ko'rsa yana gapirar. Bularni gapirgan bilan hech narsaga tushunmaymiz. Aytmang. Charchadingizmi, Radnoy? O'tib olasiz. Bola chaqani sog'indim, Radnoy. Siz-ku hali uylanmagansiz, mazza qilib yuribsiz. Men sog'inayotgan odam yo'q, faqat qishloqni sog'inaman. Sizda bola chaqangiz bor, sog'inib turasiz. To'g'risi, bu yerlar bizga emas ekan. Dilshod Mazgirton telefonni ko'tarmayapti. Hada şu yo'l kiran ishlaymizdagi sekingina surishimiz kerak bo'ldi. Bir bu mana qararni. Qiyin ekan, Rossiya oson deydi. Bu yerga non topib yeyish yomon qiyin ekan. Bitta pachok ko'rdim, shu pachokda olay. Nima qilasiz bachokda? Hozir ko'rasiz. Radnoy, nima qilyapsiz? Ana tog'ani ismi kim edi? Maqsud tog'ami? Maqsud tog'a. Uni ko'rish, Maqsud tog'adan bor suv bilan bitta suvda olib keling. Tinchlikmi? Nima qilyapsiz? Keyin aytaman sizga, boring. Faqat sirli narsalar qilaverasiz-da. Mana Radnoy. Nima qilyapsiz? Siz aytmaysiz. Mana kiyimlar borki, hidlanib ketibdilar, addan shu bir kiyim. Shu aytmaysizmi? Ha. Suv solayim. Boya aytsangiz issiq suv olib chiqay edim. Mana sumkanchiga tamlanib qolibdilar, anoyim, qadaga turib bo'lmaydi. Ha yigitlar, xormanglar. Salomat tog'a. Nima boyagi butilka qani? Kesgan butilkangiz? To'liq nomini aytsangiz aytaman joyi. To'liq nomimi? Kir mashina qani? Kir mashina vagonning orqa tomoniga qarabmi? Ha, bo'ldi, hozir kiyimlarimni yuvib olay. Rabochiy kiyim qarang, qanday kir bo'lib ketdi. Uylanish kerak-da shuning uchun. Mana siz uylanib, hali ham o'zingiz yuvyapsiz. Ha yigitlar, xormanglar. Yaxshimasizlar. Qoni o'tiringlar, qoni. Qandaysizlar? Charchamayapsizmi? Zo'r. Ha, tinchmasizlar? Yaxshi. Charchamayapsizlarmi? Ha. Tinchlikmi, tog'a? Yigitlar nimasini so'raysizlar? Men o'zi bir insult olganman. Shu yoshgacha bir insult olganman. Mazam bo'lmayapti. Yigitlar, yosh o'tgan sari shunaqa bo'lib qolar ekan odam. O'zlaringga nima gaplar? Meni qo'yaveringlar. O'zlaringga nima gaplar, nima niyatlar? Bizlarni safar qarikonga o'xshayapti. Biz ona surpriz qilib kelgan do'stimiz telefonni ko'tarmayapti, telefonga tusholmayapmiz. Hozir endi bizda fikr xayolimiz shu yo'l kiranni ishlab qaytish. Attang. Yaxshi bo'lmabdi. Qiyin ekan, Rossiya biza oson deb keluvdi, bu yerga. Yo'q. O'ylagandan ancha qiyin ekan. Yo'q, azizlar. O'sha musofirlik haqida yozilgan she'rlar, qo'shiqlar, o'shalar shu odamlar o'zini boshidan o'tgan narsalarni shu aytib nima qilar ekanda, bu yerda haqiqatan ham chin ma'noda odamlarning yuzini, asl yuzlarini mana shu yerda ko'rilar ekanda. Shuning uchun ham musofir bo'lmaguncha musulmon bo'lmaysan degan ota-bobolarimiz nimasi bor ekanda, qarang. Bu yerda ishlamasangiz hammani ko'ziga yomon ko'rar ekansiz. Shunday. Shunday yigitlar. Oylikdan ham hozir darak yo'q, mana kelganimizga 15-20 kun bo'lyapti. Zadeshka deydi.
Endi bilmadim. Bu yer shunday. Hammasini qo'yinglar, yigitlar. Yuringlar, men sizlarga bir choy qilib beray. Bolalar, tezlashinglar, ketdik. Tinchlikmi, Murat? Tinchlikmi? Bolalar, turinglar, hozir stor ekan chiqishimiz kerak, stor ekan militsiya bo'lsa ekan. Kechagi maqsad aka bor edi-ku. O'sha kishini skor olib ketib kecha kechqurun hozir больницада ekan, yuragi xuruj chiqib, olamdan o'tib qolibdi ekan. Yo'q. Tezlashdik. Maqsud tog'a yaxshi odam bitta. Joylar jannatdan bo'lsin. O'rganib ham qoluvdik bir joyga ishlab. Ko'p narsani o'rgatdi, lekin Rahman. Juda yaxshi odam edilar. Bu Dilshod Mazga telefonni ko'tarmayotganini qarang. Aytmang. Jo'ram deb keldi, telefonni ham ko'tarmaydi. Endi biletga pul ishlasak qaytaydim, charchadim. Shunaqa charchadim Rossiyasidan. Gapni ochig'i, bu deganim musofirchilik deganim nima emas ekanda, maqsadimiz boshqa edi. Bizga emas ekan. Boy bo'lib ketamiz dedik, qiyin ekan. Qanadan brat bor ekan, bratdan o'zbekka o'xshab bir ish so'rab ko'ramiz, mana. So'rang, siz zo'r gaplashasiz odamlar bilan. Bitta so'rang. Assalomu alaykum. O'zbekmisiz aka? O'zbekman, va alaykum assalom. Ish o'qitib yuruvdi aka. Ish pishiymi? Qo'llaringizdan nima ish keladi? Hamma ish keladi aka. Nima ish kelmaydi so'rang, brat. Stroyka deysizmi? Как раз sizlarga bitta ish bor edi-da. Kvartira qo'llaringdan keladimi remont qilish? Keladi aka, как раз o'zbekaniz, o'zbek yordam qiladi. Keling oldingizga. Как раз sizlarda odam kerak edi menga o'zi. Assalomu Assalomu alaykum. alaykum. Assalomu alaykum. Bo'ldi, как раз sizlarga bitta ish bor. Ketdik, o'sha ishda borib ko'rsatayın. Nima ish edi aka? Kvartira remont. Faqat yotishga joyimiz yo'q-da bizani. Vaqtinchalik kvartirada ham remont qilasizlar, ham yotib turasizlar. Bo'ldi, aka, zo'r. Biz kelgan ozroq bo'ldi, kelganimizga qiynalib ketdik, to'g'risi. Mana deb vagon-poygonga nima qildik. To'g'risi, do'stim bilan salgan nima qildik-da. Bo'ldi, yaxshi telefonlaringiz bormi? Telefonimiz yo'q. Bo'ldi, o'tiringlar. Xudo xohlasa. Hammasi joyidami? Bo'ldi, ketdik. Yigitlar, marhamat. Yigitlar, mana kvartira. Bu yerda patolog, plitka, oboy ishlari qolgan. Qo'llaringizdan keladimi? Qo'llaringdan keladi emas, nima ish qo'llaringdan kelmaydi deb so'rasangiz aniqroq bo'ladi. Unda sizlar bemalol damingizni olingizlar, men ertaga ertalab kelaman. Bo'ldi, xo'p bo'ladi. Onasi ketdik. Mana kvartiraning kaliti. Xo'p bo'ladi. Sog' bo'linglar. Shu ishlarni bekor qilyapsizmi? Xotinjon, bu biznes. Radnoy, bu joylar ketallarga o'xshayapti-da. Nimaga? Agar normalniy pul bersaydi, stolga tashab ketmaysizdi, qarang. Yarimi qilingan, yarimi qilinmagan. Yaxshi gumonda bo'laveraylik, yaxshi yomon odamlarga o'xshamadik. Siz shu odamga ishonishingiz yomonda. O'tgan safar ham ishondingiz, men stroyga bepul, benichoy qolib ketdik, brat. Bek boy, ketayotgan paytimiz bir pachka 5000 talakdan bergandan keyin ko'rasiz. Hozir yotib damni olaylik, erta-ertalabdan gazini bosamiz. Dilshod ham allab chaqirdi, mana yo'q bo'ldi. Qarang, hamma ishonganimiz ancha yomonda. Qarasa, bolalarimiz bog'cha pas telefon qilyapti. Nima xohlayapti? Bolalarimizda DTP bor ekan. Biz bolalarimiz qatori bolalar hozir maktabda o'qiyapti. Yig'ishtir shu gaplaringda. Ana bolalar ham chiqibdi. Radnoy Mazga, xayol surmang-ey. Bir normalniy xayol surganim qo'ymadingiz. Nima qilay xayol surmaslik uchun? Ayting, charchadi odam. Charchadim hamma narsadan. Asqatarlar hozir balasini uylantiraman deyapti. 35 ga kirib qaylam uylanganingiz yo'q. Tezroq uylanish kerak, xayol surmay. Faqat xayol surganingiz surgan. Ko'chaga chiqsang, militsiya olib ketadi. Uyga o'tsang, zerikasan. Nerede qoldi ekan endi. Ketgan yamancha bo'lib qoldi. Telefoni ham yo'q, bir telefon qilaylik desam-a. Radnoy. Radnoy. Qayerda yuribsiz-ey? Og'zim ochilib ketib qolganda boshqa joyga domlang bir xil bir-biriga o'xshaydi. Mazga xavotirlanib o'tiribman siz. Ba'zilariga topib keling. Keling, bugun bayram, bugun ikkita dashira olib keldim.
Birinchisiga qovurilgan mol go'shti. Bratim, birinchisiga qavirilgan rolton, ikkinchisiga dudlangan rolton qilib yeymiz mana. Keling, choyni qo'ying. Bir mazza qilaylik bugun. Farg'ona tong yotguncha qilib. Radni uni buni bilmadim, ballarni rost sog'indim. Shuncha aytaman-da, tezroq o'ylaning, bu so'z yurmang deb. O'ylanishni qo'ying. Pulli qilaylik, pulli. Dengizni bo'yiga bijilloq suvlarni sepib, mazza qilib dam olishga nima etsin? O'ylanish qochmaydi, brat. 35 ga kiramiz, 40 ga kiramiz. Buni boqish kerak. O'zimni boqolmay yotibman, Radnoy. Bala chaqa deysiz. Bugun mazza qilib ronta yeganda biz, ha? Hayt. Go'shtlikni, ha? Ruschani ham ancha o'rganib ha? Roltini ruscha so'zlaykan. Buni spetsalniy bo'yaki birinchisi, ikkinchisiga qilib 2 xil oldim-da, Radnoy. Radnoy, sekin anamni 20 litr taylaylik, o'sha ozgina ish qoldi, shuni zinglatib qo'y. Xayol surgani ham qo'ymay. Ana yerda bir ikkita burchaklab o'sha chala joylarni qilib taylaylik, bo'ldi shu bilan. Bir ozgina dam olgani ham qo'ymadingiz. Uyda gaz kelguncha qaytamiz, ketamiz vatanga. Uyda gaz kelguncha ozgina dam olaylik dedim. Qotibdimi bu aboylar? Avvalda cho'tgacha bir ikkita buni burchaklar o'shalarni qo'yamiz, shu bilan tugan qilamiz. Bo'lgan. Keling, oshlang, nima qilyapsiz? Gap beraylik, odam charchadi, ishlar. Dashrak kuchiymi kushagan, lekin Aytmay. tasavvur qiling, bir chamandan pul topib olsangiz nima qilasiz? Dengizlar borib, shayxlarga o'xshab mazza qilardi, o'zizchi. Radni 35 ga kirdingiz, uylanish kerak. Ana ustimda kiyib yurgan ko'ylakda men qaynam bergan kiyov sarpaga. Siz oynaqa kiyov sarpalarni olib yurasiz-da. Oshlar Rossiyaga kelib o'ylanish fikridan qaytdi. O'ylanish qochmaydi, Radnoy. Soqqani qilaylik, bir gap bo'lar. Ketdi, ishni qilaylik. Xo'p, ana yerda ozroq chala joylar qo'yish, chala joylarni zinglatib qilsak, kimaylarni shipiramiz, xudo xohlasa shu bilan menimcha bo'ldi. Pashti, brat, endi pulni bersalar bo'ldi, kidallar qilmasalar bo'ldi. Shuncha ishlarni qildik. Rossiyaning ikkinchi nomi Kidalla ekan, ha? Aytmay. Assalomu alaykum yigitlar. Qolmanglar. Assalomu alaykum va alaykum assalom. Charchaganmi? Yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum va alaykum assalom. Suv kelgandim, bir o'tirib suv ichib olaylik. Remontlar ham tugab qolibdi o'zi. Bizdayin olib kelibsiz, sizga, rahmat. Kiringlar qani. Bir oz burun qilaysizlar bilan. Keling. Kelingizlar, brat. Mayli, gap yo'q. Remontni ham tugatib qolibsizlar. Kechasi nima ishlayapsiz aka? Bismillah. Qani, tinchlik bo'laversin. Qani do'stim, endi gapiringchi, qayerdansiz? Surxondaryodanmiz aka. Kinagistonmiz. Janoda men ham tanishlarim bor. Bo'llarda nechta do'stimiz? Bu ma'zi hali ham uylangani yo'q. Biz qatorlarni ballari hozir mana turmushga chiqib qizlarni yerga beryapti, ballarini uylantiryapti. Hali 36 ga kirib hali uylangani yo'q. Aka, sizda nechta farzand bor? Endi 4 ta farzand bor, 2 ta qiz, 2 ta o'g'lim bor. Endi dashi planlaring qanaqa? Endi hozir bu yerda musofirchilik degani bilan o'zi bo'lmar ekanda. Masalan, bu yerga yillab yurgan odamlarga to'g'risi ularni sabriga qoyil qolyapman. Chunki masalan kelganimizga 2 oy bo'ldi, Radnoy. 2 oydan beri mana sog'inch yeb qo'yyapti-da. Ballarim yerda bilan tushib, ko'zimning oldidan yag'dan baqib o'tardi. Qo'lim tuzuk ishga borayotgani yo'q. Shunga endi bu yerga kelgandan keyin dokument yag'i baqmayda chuydalar qilish kerak ekan. Bu musofirchilikda o'zi bo'lmar ekan, Radnoy. Bizga emas ekan, ha? Bizga emas. Charchadik. Ketamiz qishloqqa. Sizda farzandlardan nechta bor? Endi bitta o'g'il, bitta qiz bor. Biz oilaviy ham mana shu yerdamiz. Mazza ekan, aka, emasmi sizlarga? Akalar bo'lmasa, bir ikkita chala joylar bor ekan, sizlarga ko'rsataman. Keyin ertaga soat 8 da uyda pastdagi avtonovkada kutaman. Kechikmasdan tushinglar ertaga. Kalitni nima qilaylik? Kalitni eshik qulflanglarda pochta yashigiga tayyorlab ketasiz. Mana bu yerda chiqadigan joydagi pochta yashik ichidagi. Xuddi o'sha pochta yashik. Aka, mana bu stiklar o'xshamabdi. Shu stiklarni to'g'rilab qo'ying, mana ko'ryapsizmi? Mana stiklarni to'g'rilab qo'ying. Qolgan joyiga gap yo'q. Bo'pti akalar, sizlarga katta rahmat. Bo'ldi, xo'p bo'lasizlar. Xo'p, xabarlashamiz. Sog' bo'lingizlar.
Erta xudo xohlasa ko'rishamiz, sog' bo'linglar. Pulni so'ramadida shuncha moshora qildim sizga. Albatta odam sharmanda qilasiz. Yomon odamga o'xshamayapti, ko'rinasizmi? Pat qadar qilyapti, nima qilyapti. Ertaga hamma narsa zakonni tayyorlab turinglar deyapti-ku. Shu bilan Men eshitganda men Rossiyaga hamma bir-birini aldaydi. hisob kitobni qilmaymiz. To'g'ri bola keyin vatanga, qishloqqa. Dubayga qachon boraman Dubayga? Orzuyimga. Как дела? Как здоровье? Нормально, как у вас? Ребята, объект закончили. Объект я принял, они сделали очень хорошо и качественно. Все, супер, супер. Ты сейчас где находишься? В данный момент в офисе, я уже выдвигаюсь на том же месте. Будем встречаться. Отлично. Ну, я как раз тоже недалеко нахожусь, там, в 10 минутах. Так что через 10 минут, иншаллах, я уже там буду, и мы увидимся тогда. Все, до встречи, брат. До встречи. Все, жду тогда. Спасибо. Bitch, I'm outside of some movie. Blue cheese, I swear I'm addicted to blue cheese. I gotta stick to this paper like blue sleep. Bitch, I'm by my chicken like it's. Валик, салам. Как у вас дела? Спасибо, дорогой. Как у тебя? Алхамдулилlah. Ребята работу закончили, все идеально. Я видел, все четко, мне понравилось. Сейчас дам деньги и сверху еще премию, потому что работа была просто идеальна. Это за работу, а это за то, что очень четко работа была сделана. Это премия двойная. Спасибо большое. Увидимся. Bolalar ishni tugatdi. Ish bitdi. Endi bularni ham uxlatib yuboraman. Dadasi, shu qilayotgan ishlaringiz menga umuman yoqmayapti. Xotinjon, bu biznes. Biznes. Qachongacha bolalarga harom o'qimaydirmoqchisiz? Sen aralashma. Oxirini o'ylasangiz yaxshi bo'ladi. Ovozingni o'chir. Men keldim. Nima qavoyni qo'rayapti? Hamma narsa jonimga tegib ketdi. Tushunmadim. Nima jonga tegdi? Harom luqmalar qachongacha? Bu dunyoda ye, ich, yasha. Siz topayotgan harom luqmalar kasri bolalarga uryapti hozir hammasi. O'chir ovozingni. Siz har doim shunaqa qilasiz. Qachongacha bunaqa qilmoqchisiz? Nahotki o'zingizga o'zingiz beshafqat bo'lsangiz, nahotki bolalarga qaytayotganingizni hozir ko'rmayapsiz. Inson bularni ko'rmasligi uchun ko'zi ko'r bo'lish kerak-ku. Dadasi, jon dadasi. Qayting bu yo'lingizdan. Bo'lmasa men javobimni bering. Nozima. Shavkat. Nurida. Nozima.
kecha. Ishonmasam tushunib yetdim. Endi bundan buyog'iga hammasi boshqacha bo'ladi. Men siz uchun xursandman. Davay, ketdik kamsalarni o'ynab uyga. Kiyimlar oldingizmi hammasini? Ishlar solib ketmami Radni? Yo'q, hech nima qilmadi. O'zga yurtda shoh bo'lmadi hech kim yaxshi hayotidan chetga ketgani yo'q. Jonimni ol sendan kelsa hech kim qaytaman bag'ringga vatanim hozirlik yana yo'l. O'zga yurtda shoh bo'lmadi hech kim yaxshi hayotidan chetga ketgani yo'q. Jonimni ol sendan kelsa hech kim qaytaman bag'ringga vatanim hozirlik yana yo'l. Ko'zim ochsam uydaman, telefonim jiringlar, ko'tarsam o'rtoqlarim haq keldilarmi kiringlar. Xayrlashardi hamma kelganmishlar kuzatgani, ketayotganmishman Moskvaga kamim tuzatgani. Nega shunda hammaga xayr deb xatladim, ostonam bo'lmasdi shuncha dardi, bo'lmasdi shuncha dostonam. Bilmadim ketmasam vatanda shuncha sevarmidim, ketmasam uyda bo'lish baxtini sezarmidim. Tushim ekan bilsam bu nimadir yetmasdi, uyg'ongim kelmasdi, tushda qolsam ketmasdim. Bugun uyqum kelmasdi, lek ko'rgim kelar tushda, chunki faqat tushimda uchardim erkin qush. Yigitlar kutib qolmadlaringizmi? Yo'q aka, yaxshi hammasi. O'zingiz charchamadingizmi? Yo'q, biz chatgan. Alloh xoh. Mehnatlaringizga rozi bo'lingizlar. Yigitlar, endi plan qanaqa? Ishlaymizmi dalchi birgalikda xudo xolasa? Bola chaqani sog'indik, to'g'risiga ketamiz. Radnoydan borib uylantiramiz xudo xolasa. Yaxshi. Unda hozir men sizlarni bir-ikki joyga olib boraman. O'zimiz bilet olaylik. Unda yigitlar, hozir bilet olamiz sizlarga. Parikmarketga boramiz, kiyim-kechak olamiz. Chiroylikkina bo'lib uyga ketasizlar xudo xolasa. Rahmat. Sizga katta rahmat. Biz haqingizda yomon-gumonga borgandik, chunki ko'pchilik aytadi shu Rossiyaga borgandan keyin mana bu yerda odatga qolib qolgan ekan, ishlatib odamlar pul yubor ekan. Sizga katta rahmat. Boringizga shukr aka. Sizlarga katta rahmat. Mehnatlaringizga rozi bo'linglar. Akalar, unda pasportlaringizni beringizlar. Men sizlarga hozir bilet olib chiqaman. Mayli. Bo'ldi, hozir bilet olib chiqaman. Keling aka, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Aka, yaxshimisiz? Alaykum assalom. Nima xizmat aka? Aka, Surxondaryoga ikkita odamga ближайшее времяga bilet kerak. Bo'ldi aka, o'tirib turing. Xo'sh. Biletlar tayyor aka. Mana ближайшее времяga aytganingizdek. Yani nima xizmatlar bo'lsa, murojaat qilaverasiz aka. Hozir 28 ming bo'ldi ikkita bilet aka. Agar xohlasangiz nalishka bilan to'laysiz ham bo'laveradi. Yerdan topsangiz ham sanab olishani. Bo'ldi aka. Xizmat bo'lsa bemalol. Sog' bo'lasiz. Vatan foy akasizni xizmatda. Bo'pti, sog' bo'lasizlar. Sog' bo'linglar. Tushamizmi aka? Ha, tushamiz. Sumkalarni olamizmi? Yo'q, sumkalaringiz turaversin. Bilmadim. Qani do'stlar, kelingizlarchi. Bu ofisda hali o'zimizliklardan hech kim bo'lmagan. Sizlar birinchisizlar. Qani kiringizlarchi. Yo, bismillah. Biletlarni oldik. Magazindan kiyimlarni oldik. Endi hozir hisob-kitob qilib sizlarga pulni beraman, aeroportga olib chiqib qo'yaman. Rahmat aka, boringizga shukr. Kam bo'lsa ham, ko'p bo'lsa ham rozi bo'lib shukurlarni olib qo'yingizlar. Kam bo'lsa ham, ko'p bo'lsa ham mehnatlaringizga rozi bo'lasizlar. Katta rahmat aka, boringizga shukr. Bu yerda ko'p-ko'p Qolganiga duo qilasizlar. Rahmat, o'zingiz duo qilib qo'ying. O'z duo qiling.
Sizlik o'tadi. Amin. Farzandlaringizni baxti kamolotini ko'ring. Farzandlaringiz kasal bo'lmasin. Alloh. Aytganingiz kelsin. Ketdik bo'lmasa men sizlarni aeroportga olib borib qo'yayin. Katta rahmat aka. Ha, bor bo'ling. Ham ko'stimizga rozi bo'lasiz. Albatta, albatta. Katta rahmat aka. Rozi bo'ling bizdan. Sog' bo'ling. Rozi bo'ling, Bo'pti. Hammaga salom. Mayli, xo'p. Jiyanlar, hammasiga salom ayting. Jiyanlarni o'pib qo'ying. Katta bolalar bo'lishsin. Albatta. Rahmat. Rahmat. Yetib boramiz biz ham. Inshaalloh. Sog' bo'lingiz. Rahmat, rozi bo'ling. Xo'p. SMS keldi aka. Dilshod Dasturniy bo'ldi. O'zimiz Dilshod Masgimi telefon qilingchi. Hozir registratsiyani o'tay. Radnor Said Akbar akani bizga taksi olib bergan aka bordi-ku. Mashinni aka. Dilshod aloqaga chiqdi. Dilshod, qanisan oshna? Ha, oshna, qalaysizlar, tushimizlar? Radnoy salomatmisiz? Bormisiz? Bor. Senga surpriz qilamiz biz Rossiyaga keldik. Nima yo'qsan? Telefon ko'tarmaysan, Ha, men O'zbekistondaman. O'tgan safar sizlar bilan gaplashdim. O'shandan keyin tog'lar shov oldi. Kirasini seylar qilib Hozir O'zbekistonga kelganman. O'zbekistongamisan? Kutib tur, biz boramiz, biz ertaga nasib bo'lsa. Ha, yo'q. Ha, bo'ldi, kelaveringlar, men shu yerdaman, gaplashamiz, xudo xolasa. Bo'ldi, mashinni. Alo. Chiqdilaringmi? 3 minutda bo'laman, yaqinlashib qoldim, tayyor bo'lib turinglar. Ha, bo'ldi, xo'p. Xo'p, bo'ldi. Biz hozir qayerga ketyapmiz? Hozir borganda ko'rasan, sovg'am bor senga. Mana yetib ham keldik. Bu yerga nimaga keldingiz? Moshinani sotuvga qo'ydim. Endi odamlarni omonatini o'ziga qaytarib beraylik. Men juda ham xursandman. Mana moshinani ham sotdik. Xudo xohlasa pullarni egalariga qaytarsak bo'ldi. Albatta qaytaramiz. Dede koronamoshkal. Nima deding? Dede koronamoshkal. Yana bir marta qaytar bo'la. Dede koronamoshkal. Alloh beraka mukofoti. Onam telefon qilyapti. Assalomu alaykum ona. Qizimiz gapiryapti. Kechdi. Aka, assalomu alaykum. O'zbekmisiz? Yo'q. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Ish yo'qmi aka? Bir stroykada bir 4-5 oydan beri ishlab yuribmiz aka. Pulni olib olganmiz, zadishga bu. Uyda bolalar bor. Ish qilsa yordam qiling. Nomerimni yozib oling. Aytingchi aka. 8999. Kechroq telefon qiling, javob beramiz. Mayli, rahmat aka. Yordam qiling. Alo. Assalomu alaykum Husanboy. Assalomu alaykum, alaykum assalom. Tanidingizmi? Men Alisher akangiz bo'laman. Tanidim aka. O'rtamizda ozroq oldi-berdi pulimiz bor edi. Shuni qaytarib bermoqchi edim. U puldan aka o'zi men umidimni uzib bo'lgandim. Yo, ukajon, u sizda halol topgan pulingiz. Karta nomer aytasizmi yo birinchida uchrashamizmi? Birinchi uyda uchrashamizmi aka? Yaxshi bo'ldi, bo'lmasa 1 soatdan keyin aytasiz adresda. Sog' bo'ling ukajon. Bo'ladi akajon. Assalomu alaykum Temurbek. Assalomu alaykum, va alaykum assalom. Tanidingizmi? Men Alisher akangiz bo'laman.